hammaga sog'lik o'rtoqlar, bu MS va sizlarning kanalida ko'p turganimdan xursandman. Bugungi video salom talabalik davr yoxud mani studentlik davrim boshlanishi. Qanchalik kelasi bir narsa. No mayli. Qarosh tushundinglar, maqsadni, tematikani. Lekin bitta qiziq narsa bo'lyapti. Nimaga bunaqa joyda turib video boshlamoqda degan savol bo'lishi mumkin. Bu narsa keyingi videoga atsildi. Keyingi video bizda hiking bo'ladi. Va aynan o'sha hiking videoni ko'rish uchun oldin siz bu videoni tugating. Kommentariyaga tezroq hikingni chiqazgin deb yozsanglar, keyingi video tezroq chiqadi xudo xolisa. Kichkina announcementdan keyin endi kelinglar asosiy maqsadga o'tamiz. Ya'ni bugungi video. Bugungi video nima bo'ladi? Bugungi video bu mana universitetga kelishim. Ya'ni universitetda samolyotda uchib kelganman endi. Tiqolishim kerak, shunaqa samolyotda uchib keldim-da. Aynan o'sha joylarni videoga olganman. O'sha joylar to'g'risida, imенно o'sha uchib kelishim protsessi to'g'risida bugun vlog bo'ladi, xudo xolisa. Vlogga boshida birinchi qilgan ishim bu universitetga kelishdan oldin bozorlik qilganman. Endi kelinglar, men uyim oldidagi supermarketga boramiz. Ketishdan oldin birinchi qilinadigan narsalardan biri o'shga universitetga boraman. O'tda qolib ovqatlanishim kerak. Ana o'shanga hozir bozor qoldi. Hozircha olingan narsalar. Qancha ikkitasi uyga-yu, aslida hozircha endi boshladim. Hozir endi aniqcha har xil guruch halovatlarni olish kerak. Mana oling. Guruch halovatlarni olish kerak. Ida. Bugun 9-fevral. Kechina uchgan oldin bozor qolamiz. Keyin uyga borib kiyimlarimni yig'ishtirib, keyin menga ertasiga ketamiz. Bo'ldi. Hozir hamma bilan xayrlashdim. Hop. Bo'ldi, oyim chiqibdilar. Aytdim, mashinada o'sha chemodanlarim ortilgan. Endi aeroportga. Bo'ldi. Mametdan eskalator bo'libdi. Kстати, aeroportda hali bu narsasini ko'rmaganim. Oxirgi marta aeroport bu internationalda uchganimda bu eskalator yo'q edi. Hozir bor ekan. Tipa, Mametdan dedi kirish, to'g'ri registratsiyaga o'tiradi. Hozir pastda kirish, pastda mana shu narsalarni tekshirib, keyin eskalatordan tepaga chiqilyapti hozir. Shunaqa qilindi. Odam ko'p, juda ko'p. Registratsiyaga mana keldik. Mana narsalar bor. Odamlar. Da. Yo'q, o'yin. Hozir Mametdan o'zi biletni skendan o'tkazaman-da, keyin naryoqda pasport kontroldan o'tib o'sha ketaman. Bu yerda o'zim ota-onam bilan xayrlashaman. Da. O'tdi. Hozirgina bilan xayrlashdim. Birovi aytib turishibdi. Keyingi etap bu pasport kontroldan o'taman Mametda. Bundan keyin asosiy zalda, kuch zalda kutib o'tiraman reisimni. Bu yoqdan hozir polni chek qiladi. O'sha chekdan o'tdim. Ya'ni men ryukzaklarda nima bor, umuman qat'iy nima borligini hammasini tekshiradi. O'shandan o'tdim hozir. Mana duty free. Bu Toshkentdagi International Airportda duty free. E'tiborli uchun qanchalik qimmatligini ko'rsatish uchun igrushka mana igrushka misol uchun qancha? 37 yevro. Oh my god! Wow! 37 yevro. Sheesh. Damn. I don't know. Endi kuchsiz alga, Mametda gate'larni yozib qo'ygan. Hozir o'zimni reisimni gate'ini ko'rib olishim kerak. Kelgan bitta joyda o'tirib olaman.
Singapur 5-gate. Lekin bu yoqda 5-gate yo'q-da. 1, 2, 3, 4-gate'lar bu yoqda. 5-gate qidirishim kerak nima? Bu оказывается 5-gate u yoq tarafda ekan. Понятно. Gate 5 ga mundoq chiqilar ekan. Men paka momentlarda o'tirib turaman. Reysgacha hali yarim soat 40 minut bor. Boardinggacha, ungacha mashinada o'tirib turaman. Right. Keldim ben oturdum. Oturayım filmler görse olarak ya. Right. Right. Plavni ishlayapti lekin. Eng qizig'i. Men uchayotgan aviakompaniya UZ Airways bo'lgani uchun samolyot ko'tarilishidan oldin mana bunaqa aviakompaniya to'g'risida kichkina video introduction bo'lib o'tdi. Samolyot ko'tarilgandan taxminan shu 2 soat, 2,5 soatlardan keyin eng zo'r qism, ya'ni uchishi eng zo'r qismi oxirlanish boshlandi. Lekin xuddi shu oxirlanayotgan paytida men bu 1+1 kino Intouchables kinosini ko'rib turdim. Men bu zo'r joy boshlanib qoldi. TikToklarda, Instagram Reels'larda polniy mem bo'lgan mana shu joyi. Mana shu kinodaligi umuman esimda yo'q edi. Ko'rganimda shunaqa darajada kuldim. Tasavvur qila olmaysizlar. Oradan shu yana 3-4 soatdan keyin samolyotimiz qo'ndi va men bu yo'ldan sekin aeroportga qarab yo'l oldim. Hozir pasport kontroldan vizalarni to'g'rilashga ketdim. Mana chiroyli view chiqib qoldi. It's really beautiful. Judayam chiroyli, judayam chiroyli. Next step bu men MJS dan viza olganman. Ya'ni o'sha 6 oylik 1 yillik qilib, o'shaning uchun men bu yerdan olganim uchun men imенно shu yerga kelib pasport chek qilishim kerak. Hozir shu yerda turibman. Bundan keyingi stepi hozir ulardan so'rayman nima. So, alright. Men keldim Malayziyadan o'zi. Men aeroportdaman. Ayni 8-gate bor ekan. Yeah, somewhere there. Xullas, o'shda 8-gate. O'sha gatedan kelishgan universitetda odamlar meni olib ketishadi. Viza checking qildim, hammasidan o'tdim. Aeroport boshqa ko'rdi. E'tiborli uchun ana ham aeroportda. Ana ketgan bino. Shu katta area ekan, shu katta area. Keyin vizadan o'tdim, keldim, vizadan o'tdim, immigratsiyadan o'tdim. Keyin bagajimni oldim. Bagajimni olgandan keyin chiqib ketayotganimda naryoqda chiqish, o'shda bundoq chiqishdan oldin shundoq chap qo'lda taksilar turgan ekan, o'sha taksi zakaz qiladigan servis. Keyin taksi deb menga aytdi, "No, I don't need taxi. I need exchange. Where I can find it?" desam, "Men o'zim exchange qilib beraman" dedi. Dedim, bordim. Keyin qancha bo'ladi desam, menga o'zi konsalting rate tushirdi, 4 ringgit $1 deb. Keyin alright deb o'sha 4 ringgitdan olgan, o'sha normali bo'ladi deyshgan. Alright dedim, bordim, so'radim exchange. Qancha dedi? $100 beraman dedim, $100 qilib bering dedi. Bo'ldi dedi. Ya'ni ingliz tilida gapirishgan so'ng hammasi. Keyin $100 berdim. Bundoq kalkulyatorga qo'ydi-da, 3900 dan hisoblab 390 ringgit beraman senga. Yedim. Menga hamma 4 ringgitdan degan, qanaqa qilib menga 390 berasiz desam, 400 ringgit bering, men sizdan olaman exchange. Keyin bu cityda faqat aeroportda shunaqa, bizda 309. Sal nariroqga chiqsang, ayni main zonaga chiqsang, 307 dan olasan.
man dedim. Yo men kerak emasman dedim. Bu taksi kerak emasmi хотя бы? Yo taksi ham kerak emas. Meni universitetdan olib ketishadi desam, keyin akimni qaradi, "Ey, studentmisan?" dedim. "Da, men studentman. 4 ish qilib bering" dedim. "Bo'ldi, student bo'lgancha 4 ish qilib beraman." Ana o'sha 4 ringitdan qilib beraman. Bo'ldi dedim. Shu bilan 400 ringit oldim. Keyin keldim. 8-gate'ni oldidan kutaman. 8-gate'ga chiqishim kerak hozir. O'shdan keladi brat. O'shdan o'tirib keyin univerga yo'l olaman. Keyin meni univerimni logotiplari, takoy nomlari yozilgan mashina, minivenga o'xshagan mashinada olib keldilar. Meni hamma bagajlarim ortib, meni o'zimni univerga qarab olib ketdilar. Keyin aytgancha-da O'zbekistondan полностью Kiyevgacha men bitta o'zim keldim. Hammaga salom, yana bir bor va men o'sha univerdaman. Bu meni univerim. O'zi aslida bu yerda hozir men mashinadan tushib univerga kirib dokumentlarim san qilgan joylarim bo'lishi kerak edi. Lekin o'sha kuni men charchab o'sha videoga olishga ishtiyoqim, keyin kuchim ham bo'lmagani uchun video olmadim. Mana oradan 1 oy o'tib shu videoni o'sha montaj qilayotgan paytim shu joylarni olishga ahd qildim. Hozir biza mana bitta mana qaranglar. Bu yerda basketbol, mini futbol, tennis, bu yerda basketbol va voleybol kortlar bor, ya'ni zalda. Orqada mana bu tarafda umr poylar, katta. Keyin также yengil atletika. Ayni turnir bor. O'zi. Hop, bu endi qisqacha info bo'ldi. Endi men kelganda nima ish bo'ldi birinchi? O aytdi, gate bor. Ana o'shdan biz kirdikda mashinada. Aka o aytdi to'xtadilar. Orqamdagi bino bu B1 bino hisoblanadi. Bunda o'sha yangi kelgan studentlarni bitta joyga olib kirishadi. O'shda hamma dokumentlarni sign qilasiz. Sizni kutib oladigan odam ham, tipi men O'zbekistondan bordimmi? Meni O'zbekistonni bu yerda prezident kutib oladi, tipi o'quvchilar prezident. O'sha aka kutib oldilar, ismlari Ibrohim kutib oldilar, hammasini tushuntirdilar nimalar qilish kerakligini. Keyin accommodation office ga bordik. Accommodation officedan menga общежитияni anaqasini berish, kalitini berishdi. Check-in qildim. Narsalarimni qo'ydim. Все, shu bilan birinchi kunim tugadi. Ertasi kunlari menga o'sha bitta ikkita dokumentlarni sign qilish kerak edi. Mana bu yerda asosiy binolar bor, o'qish binolari. Mana shu. Mana masjidga yuborishdi, keyin o'tda dokumentlarni to'ldirdim. O'sha olib borishim kerak bo'lgan narsalar. Keyin уже полностью student ID'larimni olib, официальный student bo'ldim. Shu. Endi yuringlar, sizlarga biyonni ko'rsataman. Yurayotganlarni aytib ketdik. O aytdi, ana bular hammasi anaqa общежитие, mana bu o'quv binolari, B1 esa bu как бы nima desam bo'lar ekan. Bu ham o'quv binosi, lekin buning ichida market ham bor, ovqatlanadigan joylar ham bor. Ana ular hammasi restoranlar, ovqatlanadigan joyi bor. Tepada mana zal, keyin 2 xil zal bor, silovoy zal, keyin kardio. Также basseyn bor. Mana birinchi kelganda nima bo'ldi? Birinchi kelganda mana masjidda biz tushdik. Botdan biz birinchi etajga ko'tarilib, o'shtiga accommodation ofislar, keyin hamma studentlarni kutib oladigan ofisga chiqdik. Mana bu B1. Mana yerda lift bor, o'sha liftdan chiqqanmiz birinchi kelgan kuni. Mana bu universitetga ichida kirishga chiqib mashinchalar. Aytdi mana anaqalar, har xil kafeshkalar. Mana bitta ATM, tipi siz kelasiz, siz kartingizda pul bo'lsa, hali nalichka bo'lmasa, shu yerdan ATMdan chiqarib olasiz. Aytdi mana kafeshkalar. Shunaqa. Aytdi pastda dars qilsa bo'ladi. Mana bu mana universitet lifti, tipi ichidagi B1 ichidagi. Hozir men sizlarga meni eng yoqtirgan joylarimdan bittasini ko'rsataman. Etajdamiz. O'zi aniqrog'i bu 3 emas, bu 4 bo'lishi kerak. Chunki bu yerda birinchi etaj ground floor deyiladi. Lekin ikkinchi etaj o'zi 1 bo'ladi. Tushundinglar? Tipa birinchi etaj bu ground floor, ikkinchi etaj bu 1. Uchinchi etaj 2. Uchinchi etaj 4. To'rtinchi etaj 3 yana. Ular shunaqa. Tushundinglar? Mana bu basseyn. Mana bu yerda kardio, bu yoqda zal. Mana zal polностью katta.
O'zi odatda bu yerda odam ko'p bo'ladi, lekin hozir Ramazon ro'za bo'lganda ko'p musulmon bolalar chiqmayapti. Faqatgina mana shu xitoyliklar bor, basdan bor. Hozir videoga olayotgan bola bu Mirali. Fotografiyaman sizlarga. Bu Mirali. Obuna bo'linglar. Bu Mirali, bizi bu bola borец, также mana barbar yaxshi ko'rganimiz uchun u aytdi bizni aslında barbar tushamiz. Katta area bor, o'sha yerda barbar tushamiz. Xudo xolasa, unda videolar bor. Agar o'xshasa, настроение yaxshi bo'lsa, balkim istoriya qo'yamiz, barbar. Istoriya qo'yarman barbar tushganimni. Qiziq fakt aytadigan bo'lsam, sizlarga men hali bir oydan beri shu yerda bo'lgan bo'lsam, kardio joyiga hali bir marta ham kirmaganman. Mirali 1 yildan beri почти shu yerda bo'lgan bo'lsa, bu ham bir marta kirmagan hali. Mana bu basseyn. Bu basseyn kechqurun 4 dan 10 gacha ishlaydi. Mana bu. Mana bular hammasi blok, biz o'qiydigan bloklar. Ya'ni study building. Bunaqa 5 ta, mana 1, 2, 3, keyin nariga ikkita tarafda ham mana bunaqa ikkita tushgan. Mana bular общежитие. Общежитиyalar ikki xil turda, LY bilan D blok. Farqi nimada? LY mana bular, baland binolar. Bular hammasi tipa yangi binolar. И также D. Mana bu D. Shunaqa. Ikki xil общежитие bor. Basseyn shu darajada kalla tashlaymiz yotdi. Aytgancha bu yoqda mana masjid bor. Male prayer room. Mana bu yerda masjid erkaklar uchun, bu yog'i ayollar uchun. Masjidlar ham zo'r. Masjidning ikkita gate bor, ya'ni ikkita darvozasi bor. Ikkinchisi bu, birinchisi ana 5 ta bino ko'rsatdim-ku, biz o'qiydigan. Ana o'sha yerdan. Ikkinchisi bu. Bunaqa такой ikkita chet palmalar. Такой вайбовый. Mana bu общежитие. D1. D bilan LY ning farqi, LY ozgina kattaroq xonada. Yengiroq qurilgan. Farqi shunda. Atak kelasi bir xil. Mana bu общежитие kirishda ham doim ground floorda anaqa vending machine turadi. Shundoq o'ng qo'lda oshxona bo'ldi. Shu bilan to'rga bo'lingan. Общежитияning o'zi. Ya'ni mana bu yerda C, mana qaraydi. Ana yerda B, ana yerda A. Bu yerda A, B, C. Mana bu yerda D bo'lishi kerak aslida. Tepalarda shunaqa. A blok, B, C, keyin D. Bu esa bizga foydalanilgan lift. 7 ta etaj. Aniq qilib aytganda, ground floor hisoblab aytganda 7 ta etaj. Shunaqa. Mani xonam 5-etajda, mana 5-etajdan bo'lgan view. 5-etaj и также A blokda. Ya'ni A513 xona. Mana bu koridor. Mana ko'rasizlar, koridorda oyoq kiyimlar yotadi. Bu Xitoyda shunaqa ekan. Oyoq kiyimni tashqariga yechib qo'yishadi. Bolalar uchun mana. Bu mana xonam. Mana bu mana xonam. Ida. Cho'z anaqaya jinni narsa qilib qo'ygan mana xonamni takoy. Posterlar nima deyapti, posterlar. Bu men o'tirgan joyim, bu roommate'imniki. Aytsa community one love, как всегда. Bu mana xona. Tipa bu esa mening yotadigan joyim. Eda. Anetta anaqa. Mana bitta уже уборный. Bu rakovina. Naryoqda view bor bitta. Da. Вот. Anetta boya ko'rsatgan sizlarga gate. Kiriladigan. И бума. Да, комьюнитиlarni поддержка qilamiz har doim. Momentak, aychi community всегда в поддержке. Hammalarga rahmat o'rtoqlar. Bugungi video shu narsalardan iborat edi. Vaqtingizni ajratib shu yergacha ko'rganingiz uchun rahmat va keyingi videoda ko'rishguncha xayr. What the fuck? Biz turibdi tabiatda.
Tushamiz pastga. Nerada tushamizmi? Bilmadim. Babushka.